Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakot, qadrli talabalar. Xo'p, sizlar bilan keyingi darsimiz juda ham qiziqarli va e'tiborli mavzu hisoblanadi. Arab tilida hamza tovushi. Arab tilida hamza tovushi. Bu hamza degani, demak, bu tovush boshqa tillarda yo'q, faqatgina arab tillarida, arab tilida mavjud bo'lgan tovush. Hamza tovushini biz reja qilib oldik, chunki o'tadigan ko'pgina qoidalari, misollari va xususiyatlari bor. O'shalarni batafsil o'tib berishga baholi qudrat harakat qilamiz. Alloh o'zi yordam bersin. Xo'p, demak, reja qilib oldik. Rejada birinchi hamzaning turlarini o'tamiz. Qat'iy hamza va uning so'zlarida kelishi o'tamiz va vaslaniy hamza va uning qoidalari haqida etib o'tamiz. Demak, birinchi hamzaning turlari. Arab tilida ikki xil hamza mavjud. Qat'iy hamza, ya'ni talaffuz qilinadigan hamza tomi. Hamzatul qat'iy deyiladi. Ikkinchisi vaslaniy hamza, ya'ni talaffuz qilinmaydigan hamza tovushi. Hamzatul vasl deb ataladi. Hamza tovushi nima? Hamza tovushi, demak, og'iz bo'shlig'idan yo'talga o'xshagan holatda chiqadigan va yo'talga o'xshab talaffuz qilinadigan tovushga biz hamza tovushi deymiz. Hamza tovushini asosiy vazifasi fatha, kasra va damma bilan bog'liq holatda kelishi mumkin va shu holatda biz hamza tovushini misollar orqali tushuntirib o'tishimiz mumkin. Mana bu belgi hamza belgisi. Yaxshilab e'tibor berasiz. Hamza belgisi. Hamza belgisi, demak, alif harfini ustida yoki ostida kelishi mumkin. Vav harfini ustida keladi. Hamda yoy harfini ustida keladigan, demak, hamza belgisi hisoblanadi. Demak, hamza belgisini imlosi. Demak, so'z boshida kelgan hamza tovush imlosi. Hamza tovushidan keyin a u unlisi bo'lsa, hamza alif harfi ustiga qo'yiladi. Hamda fatha yoki damma harakati hamza ustiga qo'yiladi. Ana endi siz bilan batafsil o'tadigan bo'lsak, alif harfini ustidagi hamzani e'tibor bering. Mana alif. Mana hamza belgisi. Mana bu yuqorida esa fatha. Ya'ni buni siz a deb o'qiysiz. Agar shu hamzasiz kelganda ham a deb o'qiydi. Lekin hamza bilan kelganda siz uni aniq qat'iy holatda o'qiysiz. O'shaning uchun bu hamzadan qat'iy deyiladi. Qat'iy holatda deb, demak, siz buni a deb o'qiysiz. Alif ostida hamza va uning ostida kasra belgisi turibdi. Demak, siz buni i deb o'qiysiz. Bunda ham xuddi shunday holat. Agar mabodo hamza belgisi yo'q bo'lsa, siz kasra belgisi bo'lsa ham i deb o'qib ketasiz. Lekin hamza bo'lganligi uchun u qat'iylikni ifoda etadi. Va siz uni i deb o'qiysiz. Alif ustida hamza va ustida domma belgisi harakati. Va bunda siz u deb o'qiysiz. Xo'p, mana bu yerda demak, biz misollarni berganmiz. Mana qarang. Demak, ummun. Ummun demak, ona degani. So'zni boshida alif hamza bilan keldi. Alamun og'riq degani. Demak, so'zni boshida alif kelyapti. Alamun og'riq. Ikkinchisi hamza tovushidan keyin i unlisi bo'lsa, hamza alif harfining ostiga qo'yiladi, ya'ni tiyga mana. Va uning ostiga kasra harakati qo'yiladi. Mana kasra. Qo'yildi. Ibtun qo'ltiq. Insanun inson. Demak, mana shuna holatda siz, demak, alifning ustidagi hamzani bemalol talaffuz qilishingiz mumkin hamza tovushini. Ya'ni harakatlari bilan to'liq talaffuz qilishingiz mumkin. Keyingi slaydimizni ko'radigan bo'lsak, demak, keyingi slaydimizda hamza tovushidan keyin cho'ziq a, mana bu a ni yuqorida belgi bor. Cho'ziq a unlisi mavjud bo'lsa, hamza va cho'ziq a unlisi maddali alif alifni bildiradi. Masalan, maddali alif.
Madde belgisi qaysi qanaqanday belgi deb so'rashingiz mumkin. Madde belgisi mana bu belgi madde belgisi hisoblanadi. Bu demek cho'zish cho'zish degani, ya'ni o'sha harfni, o'sha tovushni siz 2 martadan to 4 martagacha cho'zishingiz mumkin degani. Masalan, bu alifni ustida kelishi mumkin. Alif harfini ustida demek madde belgisi qo'yiladi. Demek şu maddali alif deyiladi. To'xtalib o'tish mumkin, yana Qur'oni Karimda ham faqatgina alifga madde belgisi emas, balki qolgan harflarga ham madde belgisi, ya'ni qolgan 3 ta, ya'ni alif, vav va yoy harflariga ham madde belgisi qo'yish mumkin. Bu Qur'on darslarida o'tiladigan bo'lganligi uchun men to'xtalib o'tdim. Demek bu yerda misol berilgan. Alifning ustida madde turibdi, demek maddali alif. Siz 2-dan to 4-gacha miqdorda cho'zishingiz kerak bo'ladi. Akala emas, akala. Akala yemoq degan. Akala, demek siz birinchi tovushni cho'zasiz 4 marta. Akala, cho'zdingiz. Va buni tarjimasi birgalashib ovqatnoma deb tarjima. Hamza tovushidan keyin qisqa cho'zib u va cho'zib i unlilari mavjud bo'lsa, hamza belgisi alifning ustiga yoki ostiga qo'yiladi va keyingi o'nliklarni ifodalash umumiy qoida asosida amalga oshiriladi. Biz o'tgan darsimizda siz bilan qisqa va cho'zib o'nliklar haqida gaplashib o'tgandik. Cho'zib o'nliklar, demak, agar kasra bo'lsa yoy, fatha bo'lsa alif va domma bo'lsa vav harflari orqali so'zlarni cho'zib o'qishimiz mumkin bo'lardi. Bunda ham xuddi shunday qoida amal qiladi hamza belgisi. Demek alif ostida hamza va uning ostida qisqa i kasra turibdi. Lekin uni biz cho'zib qilmoqchimiz. Demek kasradan keyin siz yoy harfini qo'yasiz va i ni cho'zib o'qiysiz. Imanun. Imon. Imanun, demek cho'zib o'qiysiz. Imanun emas, imanun, demek cho'zib o'qiysiz. Mana keyingi qoidasi, demak, damma uchun cho'zib u bildirish uchun vav harfini ishlatamiz. Alif yuqorida hamza va u damma qo'yilgan va uni cho'zib o'qishimiz uchun vav harfini yordamga chaqiramiz. Vav qo'yildi va cho'zib u deb o'qiymiz. Uminu. Uminu emas, uminu deb o'qiysiz. Demak, bunda ham siz cho'zib uni hosil qildingiz. Buni tarjimasi, demak, iymon keltiraman. Va o'sha aytib o'tilgandek, maddali alif bu cho'ziq ani ifodalash uchun berib ketiladi. Birinchi qoida, demak, hamzani so'zni boshida kelishi faqatgina alif bilan boshlanadi. Shuni yodda tuting. So'zni boshida faqatgina alif harfi bilan keladi hamza belgisi. Boshqa vav yoki yoy harflar bilan kelmaydi, faqatgina alif harfi bilan keladi. Xo'p, so'z o'rtasida kelgan hamza imlosi. Xo'p, mana shu qoidaga e'tibor berib qaraymiz, chunki bu qoida sal chalkashtirib berishi mumkin va xol qudrat tushuntirishga harakat qilamiz. Hamza tovushi so'z o'rtasida kelganida uni to'g'ri yozish uchun ikki yonidagi o'nliklarga e'tibor berishimiz kerak. Bunda o'nliklarning kuchliligi qoidasiga amal qilinadi. Bu qoidaga muvofiq eng kuchli o'nlik i va cho'ziq i. Undan keyin kuchsizi, ya'ni o'rta kuchsizi u va cho'ziq u. Eng kuchsizi a va cho'ziq a o'nliklaridir. Hamzaning ikki yonidagi o'nliklardan qaysi biri kuchli bo'lsa, o'shanga mos harf hamza ostiga yozilishi kerak. Ya'ni qisqa u cho'ziq u o'nlisi bo'lsa yoy harfi. Va qisqa i va cho'ziq i o'nlisi bo'lsa yoy harfi. Qisqa u va cho'ziq u o'nlisi bo'lsa vav harfi. Qisqa a va cho'ziq a o'nlisi bo'lsa alif harfi hamza ostiga yozilishi kerak. Agar hamzaning bir tomonida o'nlik tovush bo'lib, ikkinchi tomonida yo'q bo'lsa, tabiiyki bor o'nlik kuchli hisoblanadi. Xo'p. Bu qoidalar asosida siz umumiy ma'lumotga ega bo'ldingiz, lekin buni jadval asosida tushunib olsangiz, yana ham bemalol tushunib olishingiz mumkin.
Mana bunda keltirib o'tdim. Eng kuchli tovush i. Mana kastra belgisi. O'rta kuchligi tovush u, domma belgisi. Eng kuchsiz tovush a, ya'ni fatha belgisi. Va oxirgisi sukun belgisi. Sukun belgisini ham vazifasi bor. Demak, hamza orqali sukun belgisini ham siz qo'yib ketishingiz mumkin. Endi qarang yaxshilab. Eng kuchli tovushimiz i dedik. Demak, i agar kuchli bo'lsa, u faqatgina yo harfi bilan keladi hamza. Agar o'rta kuchli tovush u bo'lsa, demak, u vav harfi bilan keladi. Hamza bu harf bilan keladi. Kuchsiz tovush a, ya'ni fatha. A bo'lganligi uchun demak siz alif harfi bilan hamzani demak keltirishingiz mumkin. Sukun belgisi hamzani ustida ham keladi sukun belgisi va bu o'zbek tilidagi tutuq belgisi orqali talaffuz qilinadi. O'zidan oldingi harfning harakati qanday bo'lsa, o'sha harf bilan keladi. O'zidan oldingi harfning harakati qanday bo'lsa, ya'ni alif, vav va yo harflarini kelishi mumkin ustida. Xo'p. Bir misol berganmiz, yaxshilab e'tibor bering. Mana transkriptsiyasi ham yozilgan. Bu yerda arab tilidagi sahva tarjimalar ham yozilgan. Yaxshilab e'tibor bering. Hozir tushuntirib o'taman. Xo'p, su'ila. Mana bu belgi hamza belgisi hisoblanadi. Xo'p, su'ila deb o'qidik, to'g'rimi? Siz bunga e'tibor bermang hozir, mana bunga e'tibor bering. Su'ila deb o'qidingiz transkriptsiyada. Xo'p, oldingi slaydimizda aytdik, eng kuchli tovush qaysi? Demak, i tovush edik. Demak, mana i. Qaysi harf bilan keladi dedik? Yo harfi bilan keladi. Demak, su'iladagi ikkita chetdagi o'nliklarning kuchli va kuchsizligiga e'tibor berishimiz kerak. Demak, biz eng kuchlisini olishimiz kerak. Eng kuchli o'nlik tovush demak bu i ekan. Demak, siz hamzani yo harfini ustiga qo'yib yozasiz. U harfi esa s harfini ustiga domma harfi harakati qo'yiladi. Va su'ilada siz demek sin de yazasız mana ve onu da sin üstüne koyduyuz ve mana hamzanı i bilan kelişir qanaqa. Demek avval siz harfi yazasız yoy harfini ve üstüne hamza belgisini koyasız mana hamza belgisi ve ondan keyin harakatni uning ostiga koyasız ve lam harfini koyup yazıp onu tepesiga demek fatha harakatini koyup demek mana söz çıktı su ile söz çıktı soralım. Su'alın sözü burada ham, demek ki bu yerde ham u ve a qaysi biri kuchli? Demek kuchlisini oladigan bo'lsak, u kuchli, o'rta kuchli hisoblanadi. A esa kuchsiz hisoblanadi. Shuning uchun siz o'rta kuchligini olishingizga majbursiz. Su'alın deyilyapti. Demek sen yozasiz. Uni yozdingiz va hamza uga tegishli bo'lganligi uchun vav ustiga vav yozasiz va vav ustiga demak fatha belgisini qo'yasiz. Fatha belgisidan keyin siz cho'zib a bo'ldimi? Demak alif qo'yasiz. Va lom bilan unni ustiga qo'yib su'alun so'zini keltirib chiqardik. Yaysa so'zi. Yaysa degan xuddi shunday. Ikki yondagi chetdagi o'nliklarning kuchli kuchsizligiga e'tibor beramiz. A kuchli mi yoki i? Darhaqiqat i kuchli. Demek yukarıdaki hukukdagi amal qilgan bo'lasiz. Yeni yazıp fathani qo'yasiz ve hamzani yozishdan oldin siz yoy harfini yozasiz. Qolmagan yoy ve hamzani qo'yasiz, i'ni ostiga qo'yasiz, sin yozib ve a'ni qo'yasiz. Shunda siz bu ya isa deb o'qiysiz bu so'z. Afsuslanmoq deb tarjima qilinadi. Ana endi 4-chi qoidasini aytdik, sukun bilan kelish. O'zidan oldingi harfning harakati qanday bo'lsa, hamza demak o'sha harf ostida sukun bilan keladi deb aytib o'tdik. Zibun. Zibun. Mana qarang, endi bunda arab tilidagi variantini tushuntirib berishga harakat qilaman. Z zol harfi ostida i turibdi. Demak, ikkisi i bo'lsa, demak siz hamza qaysi harf bilan kelish kerak? Yoy harfi bilan keladi. I bo'lganligi uchun. I qaysi harf talab qiladi? Demak, yoy harfini talab qiladi. Demak, o'qilmaydigan, ya'ni nuqtasiz yoy yozasiz, chunki bu o'qilmaydi. Zibun demaysiz, zibun deysiz.
Z yıkıldıyız. Demek okulmaydıken yayı yazdıyız. Başka konuşunu. Ve üstüge hanzı belgesini koyduyız. Ve sukun belgesini, yani tuhtaş belgesini koyduyız. B, un. Yani Z bunun sözü hasıl buldu. İtibar veriyorduken bu siz telaffuzda hem kuddu uzunumuzdaki tutuk belgesini okşan telaffuz kundadı. Z, bun. Kengi sözümüz F, rum. Bu tüyen kuddu şunday. Yaşlı bir itibar beni. F, A koyulgan hareketi, fatha. Demek ki hareket fatha bo'lganligi gibi bilen, siz keyingi harf hamza bilen kelishi uchun alif qo'yasiz. Çünkü fatha alif bilen keladi. Mana alif qo'yildi, hamza qo'yildi, mana ustiga sukun qo'yildi. Sa'run. O'qilganda shunday o'qiladi. Cho'zib o'qimaysiz, sa'run deb o'qimaysiz. Sa'run deb o'qiysiz. Demek buni tarjimasi qasos degan. Va oxirgi demek so'zimizda bu sun. Bu sun. Demek e'tibor bering, b domma qo'yildi. Demek domma harakatda qaysi harf kelishiga talab qiladi? Vav harfini kelishini talab qiladi. Demek b u vav qo'ydingiz, ustiga hamza va sukun belgisini qo'ydingiz. Sin va un belgisini qo'yib, bu sun so'zini hosil qildingiz. Buni cho'zib o'qimaysiz. Bu sun deb o'qimaysiz. Sabab mana bu harf, yani undosh harfimiz vav harfining ustida hamza va sukun kelganligi uchun bu qisqa talaffuz qilinadi va to'xtash orqali talaffuz qilinadi. Bu sun deb talaffuz qilinadi. Mana shunaqa holatda orqali, mana shuni holatlar orqali siz hamzaning so'zni o'rtasida kelish qoidasiga amal qilishingiz mumkin bo'ladi. Hamza sözünü ortasında müstakil holatda ham kelishi mumkin. Mana bu yerda qoidada aytilgan. Hamzadan oldin cho'ziq a tovushi keyin qisqa a tovushi mavjud bo'lsa, hamza müstakil holatda yoziladi. Masalan. Sa'ala. Sa'ala. To'g'rimi? Hamzadan oldin cho'ziq a ulisi deyapti. Demek mana fathadan keyin alif kelyapti. Demek cho'ziq ani beryapti. Sa deb cho'zibsiz. Demek siz hamzani mustaqil holatda yozasiz ulamasdan. Sa hamzani o'zini yozdingiz va qisqa ani qo'ydingiz. Sa cho'zibsiz. Ala. Mana shunaqa holatda siz demak hamzani mustaqil holatda kelishini ko'rishingiz mumkin. Keyingi so'zimizda ham xuddi shunaqa. Qiroatun. Qiro demek R'dan keyin fatha kelyapti ve alif kelishini talab qilyapti. Cho'zish o'qish uchun, cho'zib o'qish uchun. Qira, demek cho'zasiz. Hamza mustaqil holatda keldi. Mana ustiga qisqa ani qo'yasiz. Qira atun deb o'qiysiz. Qira atun deb o'qimaysiz. Qira atun undan oldingi tovushi talaffuzi cho'zib bo'ladi. Ana shunday holatda siz hamzani mustaqil holatda kelishini o'rganishingiz mumkin. Boshqa so'zlarda ham xuddi shunday, demak bu darslar davomida ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Endi 3-chi qoidasiga keladigan bo'lsak, 3-chisi so'z oxirida kelgan hamza imlo tovushi. Hamza so'zni oxirida qanday keladi? Bunga ham qoidalarimiz bor. Agar hamza undosh tovushdan yoki cho'ziq unlidan keyin kelgan bo'lsa, u mustaqil holda yoziladi. Demak, so'zning oxirida hamza mustaqil holatda kelarkan, faqatgina undan oldingi tovush cho'ziq bo'lsagina. Misol. Ma'un. Cho'zibsiz. Ma'dan keyin fatha qo'ydingiz va cho'ziq a berdik. Ma cho'zdingiz. Hamzani mustaqil holatda yozdingiz va bu o'qilmaydi, uni yuqoridagi harakat tanvin damma o'qiladi. Ma'un. Ma'un deb o'qiladi. Keyingisida ham xuddi shunday. Su'un. Bu yerda u cho'zilyapti. Vav bor va hamza mustaqil holatda kelyapti. Su'un. Demak, ma'unni tarjimasi suv. Su'unni tarjimasi yomonlik. Keyingisi da'un. Bu ham demak qoida asosida undosh tovushdan keyin keladi. Da'u sukun berilyapti va un qisqa undosh tovush. Da'un nur. Shay'un bunda ham undosh tovushdan sukun orqali kelyapti.
şey un. Demek ki hem nerse de tercüme kılıyız. Ben şunday halatta demek, bu birinci halatta, hazır ikinci slaytımızda, ben ikinci slaytımızda demek, hamza kısa unli tovuştan keyin kelgan bo'lsa, o'sha unli yomos harf ustida demak hamza keladi. Misol. Qora. Qora o'qimoq degani. Qoidaga yaxshilab e'tibor berish kerak bu yerda. Hamza qisqa unli tovushdan keyin kelgan bo'lsa, o'ziga mos harf ustiga keladi. Qora, cho'zmaysiz buni. Qora demaysiz. Qora. R'ning ustidan fatha turibdi. Demek, fatha qaysi harfga mos bo'ladi? Alif harfiga mos bo'ladi. Shuning uchun ham qora alif qo'ydingiz va ustiga hamza va uning ustiga fatha belgisini qo'yib, faqatgina fatha o'qiladi. Qora ah deb o'qiysiz. Qora deb o'qiysiz. Demek, o'qimoq degan tarjimasi chiqadi. Keyingisidan cho'zib, demak, qisqa i bo'lsa, quri demek kasrani kasra qaysi harf bilan kelishi mumkin? Yoy harfi. Ya'ni o'qilmaydigan yo'q. Quri ah bo'ldi. Quri yoy emas deb nuqtasi bo'lmasa o'qilmaydi va faqatgina uning harakati o'qiladi. Quri ya emas, quri ah deb o'qiladi. Va oxirgisi jaru ah. Jaru dan mana vav beradi cho'zish uchun. Endi bu yerda cho'zilmayapti, faqat qisqa bo'lganligi uchun. Jaru demayapti, jaru ah deb o'qiladi. Mana shunday holatda siz hamzani so'zning oxirida kelishini ko'rib o'chingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, qat'iy hamza haqidagi batafsil ma'lumotlar ana shu. Agar biror-bir tushunarsizlik bo'lsa, uni keyingi darslarimizda ham tushuntirib o'tishimiz mumkin. Keyingi mavzuyimiz rejamiz bo'yicha vaslali hamza. Vaslali hamza bu demak, o'qilmaydigan hamza tovushi hisoblanadi. Vasla belgisi. Shuni aytib o'tishim mumkin, vasla belgisi asosan Qur'onda ko'p uchratiladi, Qur'onda ko'p ishlatiladi va o'sha oyat kalimalar va suralarni o'qishda vasla belgisi bekorga qo'yilmaydi. O'shani hozir men sizga bahol qudrat tushuntirib berishga harakat qilaman. Arab tilida ayrim so'zlar talaffuz qilinmaydigan vaslali hamza bilan boshlanadi. Vaslali hamza, demak, yozuvda vasla harakati bilan alif harfi yordamida, demak, ifodalanadi. Yaxshilab qarang, mana bu vasla belgisi. Alifning ustida keladigan vasla, demak, belgisi mana shunday holatda yoziladi. Bu Qur'onda ham xuddi shunday tarzda keladi. Ba'zi arab adabiy kitoblarimizda, badiiy kitoblarimizda, badiiy kitoblarimizda ham vaslali hamzalar mana shunday holatda keladi. Endi bunda qarang. Keyingi slaydimizni ko'ramiz, chunki bu slaydda ko'rdingizmi? Bu yerda aniq etilgan. Talaffuz qilinmaydi deyilgan. Endi yaxshilab qarang. Mana bu i hamza bilan kelyapti, qat'iy hamza bilan kelyapti. İsmini deb o'qiysiz, to'g'rimi? Mana ismini deb o'qidik. Keyingi so'z ham qat'iy hamza bilan kelyapti, kasra. Imra'atun. Imra'atun. Demak, ismun ism, imra'atun ayol. Ibnun qat'iy hamza bilan kelyapti, chunki mana qat'iy hamza bor. Ibnun. Ibnun. Demak, bu ibnun o'g'il degan. Ana bu, mana bu 3ta qat'iy hamzani biz vaslali hamzaga aylantiramiz. Mana demek, vaslali hamzaga aylantirdi degani u talaffuz qilinmaydi degan. Demek, buni siz qanaqa o'qiysiz? Ism so'zini. Biz bu yerda ismun deb o'qigandik. Endi siz bu yerda sumun deb o'qiysiz. Chunki mana bu alif harfining harakati yo'q, sumun. Keyingisi ayol so'zi. Miroatun. Miroatun deb o'qiysiz. O'zi imroatun, lekin miroatun deb o'qiysiz. Keyingisi ibnun so'zi edi. Siz vaslali hamza qo'yilganingiz orqali bunun deb o'qiysiz. Bunun deb o'qiysiz. Nega bunday holat bo'ldi deb ichimiz mumkin? Bu so'zlarni, demak, o'zining qoidasi bor. O'sha qoida orqali siz so'zlarni bir-biriga qo'shib o'qishingiz uchun yordam bo'lishi mumkin. Masalan, vaslali hamza bilan boshlangan so'zdan oldingi so'z
qistonli bilan tugagan bo'lsa, vaslali hamza o'qilmaydi va ikkita so'z qo'shib o'qiladi. Ana sizga bu yerda demak, qoidasi sal shu narsaga bo'lganligi uchun men o'zim tushuntirib beraman. Vaslali hamzadan oldingi so'zingiz harakati, oxirgi harakati nima bo'lsa, fathami, kasrami, dammami, undan keyingi vaslali hamzani harakati yo'q bo'lsa, o'sha oxirgi harakatga qo'shib talaffuz qilib ketasiz. Misol, hop. Demak, mana bitta boshlaymiz mana. Qola. Qola degani dedi degani, aytdi degani. Qola. Mana vasl belgisi alif ustida kelyapti. Bunun, to'g'rimi? Qola bunun. Endi buni qanaqa o'qiysiz? Vaslali hamza demak, vaslali hamzali so'zning oldingi so'zida harakati, mana oxirgi harakati a. Demak, shu oxirgi harakatini siz vaslaga qo'shib ketasiz. Keyingi so'zingizga qo'shib o'qib ketasiz. Qolab nun bo'ladi shunda. O'zi mana bu ibnun so'zi, lekin siz uni ini olib tashab vasla qo'ydingiz. Demak, qola ibnun bo'lish kerak edi, lekin siz bu yerga qolab nun o'qiysiz. Chunki so'zingizni qo'shib o'qiyapsiz. Qola ibnun bo'lsa, u so'z ulanmasdan ajralib o'qiladi. Bu yerda qolab nun deb o'qiladi. Mana shu holatda siz demak vaslali hamzani o'zidan oldingi so'zga qo'shib o'qishingiz uchun yordam bo'la oladi. Mana bu yerda o'xruj so'zi o'zi o'xruj, lekin mana bu yerda vasla qo'yilgan, xuruj bo'lgan. Demak, qolani as fathasi demak vaslaga boradi. Qola xuruj bo'ladi. Qola o'xruj bo'lmaydi. Qola xuruj bo'ladi. Shunda siz so'zni qo'shib o'qishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu arab tilining noyob qoidalaridan biri hisoblanadi. Vaslali hamza bilan boshlangan so'zdan oldingi so'z cho'zib unli bilan tugagan bo'lsa, talaffuzda cho'zib unli qisqa unliga o'zgaradi va vaslali hamza talaffuz qilinmasdan o'sha unlining o'zi o'qiladi. Xo'p, qoida sal g'alizroq bo'lganligi uchun uni tushuntiribroq aytib o'taman. Vaslali hamzali so'zdan oldingi so'zingiz cho'ziq unli bilan tugagan bo'lsa, a, i yoki u bilan tugagan bo'lsa, ular qisqaga aylanadi. Mana bu qarang, ilay deb o'qiysiz, ilayi. Ye o'qilmaydi-da va uni o'rniga, demak, qisqa o'qiladi, ilah deb o'qiladi. Ilah. Demak, mana bu i lom ustidagi fatha vaslaga boradi. İlab nin bo'ladi. İlab nin, ilay binin bo'lmaydi. İlab nin bo'ladi. Mana bu cho'zib qisqaga aylanadi va fatha vaslaga borib urilib qo'shib o'qilinadi. İlab nin bo'ladi shunda. Yana bir misol fi. Fi cho'zilyapti, cho'ziqi bor. Fi. Fi ismini deb o'qimaysiz hech qachon. Demek fi'nin isi qisqaga aylanadi, fi bo'ladi. Fi demaysiz, fi deysiz. Va yoy harakati kasra bo'lganligi uchun u vaslaga qo'shib o'qilinadi. Fismin deb o'qiladi. Fismin emas, fismin deb o'qiladi va o'sha cho'ziq i qisqa iga aylandi. Fismin deb o'qiladi. Mana bu yerda laday, laday. Lekin laday ye o'qilmaydi. A qisqa o'qiladi. Ladam ro'atin bo'ladi. Ladam ro'atin. Lada imro'atin deb o'qiysiz. Ladam ro'atin deb o'qiysiz. Mana bu yerda vasla belgisi nima uchun kerak? O'zidan oldingi so'zni harakatiga qo'shib o'qish uchun kerak. Chunki tobe bo'ladi. So'nggi qoidalarimizdan biri vaslali hamzani ifodalovchi alif harfi so'zlardan hech qachon tushirib qoldirilmaydi. Faqat 3ta so'z bundan mustasno. Ya'ni 3ta so'zda vaslali alif tushib qoladi. Alloh so'zi oldidan li predlogi kelganida mana bunday holatda emas, li allahi emas. Bunday holat yozilmaydi. Mana bunday holatda yoziladi, lillahi deb yoziladi. Demak, Alloh so'zidagi alif, vaslali alif tushiriladi. Va o'sha lom ham tushirilib, yo'q, lom qo'shilib ketadi, tashkillanadi, chunki alif o'zi tushib qolinadi va li predlogi Allohga qo'shilganda lillahi deb aylanadi.
Mesela bize bilemez. Elhamdülillahi sözü de demek elhamdu demek lillahi demek Allah'a hamd olsun de tercüme kılamızı. Benim şu sözde ham itibar vergen bu söz. Kitaplarda ko'p uchraydi. Elhamdülillahi de o şey lillahi sözü de vaslali alif tushib qolganligini ko'rishingiz mumkin. İkincisi ismun sözü bi predloga bilan kelib hammaga ma'lum bo'lgan quyidagi iborada ishtirok etganidir. Bismillah, ya'ni mana bunday bismillahir rohmanir rohim. Mana bunday shaklda emas bisming. Aksincha ismun so'zidagi alif vaslali alif tushib qoladi va bu mana bunday holatda o'qiladi. Bismillah. Alif tushib qoladi. Buni demak Qur'oni Karimning suralarini boshlarida demak mehribon va rahimli Alloh nomi ila ya'ni bismillahir rohmanir rohim demak jumlasini ko'rganingizda nega aynan mana shunday holatda yozilganligini mana shu qoida asosida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak bismillahir rohmanir rohim asli ismun so'zidagi baslali alif bo'lgan, lekin bi bilan kelganida u tushib qolganligini demak ko'rishingiz mumkin. Bismillahi va uchinchisi ibnun so'zi ikki atoqli otning o'rtasida kelganida. Ya'ni ibnun so'zidagi vaslali alif tushib qoladi. Muhammad ibn Abdulloh emas, balki Muhammad ibn Abdulloh ibnun alif vaslali alif tushib qoldi va o'zidan oldingi harakati so'zning oxirgi harakatiga qo'shib o'qib ketiladi. Muhammad ibn Abdulloh Muhammad ibn Abdulloh emas, bunday emas, ya'ni mana bu shakli to'g'ri hisoblanadi. Va oxirgisi esa Zayd ibn Thobit emas, balki Zayd ibn Thobit. Mana bunday holatda o'qiladi. Demak, bilib oldik. 3 ta so'zda vaslali alif kelmas ekan. Alloh so'ziga li predlogi kelganda, ismun so'ziga bi predlogi kelib qo'shilganda va ibnun so'zida vaslali alif tushib qolishda, demak, tushib qolishi mumkin mana shu so'zlarda. Demak, siz bilan bugungi mavzuyimizni, demak, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bugungi mavzuyimiz sizlar bilan qat'iy hamza hamda vaslali hamza haqida ma'lumotlarni berib o'tdik. Keyingi darslarimizda uchrashguncha bo'lib qolamiz.